Umuman olganda mana shu minoxidil preparatini sof savdo internet magazinidan olib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Rezultat 100% bo'ladi, u aniq narsa. Bizda hech qanday yolg'onchilik yo'q, yana takrorlab aytaman. Mana shu dastavka qilib bergan insonlarga, mana shu setda ishlaydigan yigitlar hammasiga rahmat aytaman. Umuman sochinglar 100%, mana o'zim aytaman, yana qaytaraman, 70% to'kilib ketgan sochim 100% o'z joyiga qaytdi. Xudo xohlasa, men o'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'ladi. Soch bilan, soqol bilan bo'lgan agar muammolar bo'lsa, ikkilanmasdan mana shu sof savdo internet magaziniga kirib, bemalol internet orqali zakaz berib, dastavka qildirib foydalaninglar, albatta rezultat olasiz. Hozirgina Xabib Nurmagomedov va Konor Makgregorlarning jangi tugadi. Unda dog'istonlik, rossiyalik Xabib Nurmagomedov g'olib bo'ldi. 4 raund davom etgan jangda 3 raundida hammasida Xabib ustunlik qilib, ko'proq zarba yo'llab ustunlik qilib, 1-2 raundda barbaga op yotgan holda urishdi barba bilan. 3 raundda stoykada urishdi tikka turib. Tikka turganda ham Konor qanchalik kuchli bo'lmasin, Xabib ko'proq zarba berishga ulgurdi. Ko'proq 3 raundda ham Xabib hisobiga yozildi. 1-2 raund 100% Xabibnikida, Xabibga yozilgandi. 3 raundda ham sal ustunlik bilan Xabibga yozildi. 4 raundda raundni boshlanishidan Xabib ustunlik qilib keldida, keyin yana barbaga oyog'ini Xabib Konorni oyog'idan ushlab yotqizib, udushayishiy prion bilan nafas oldirmaslikka harakat qildi. Menimcha u bilan jangi bunchalik tez tugatib qo'yish xohlamagandi Xabib. Ko'proq uni qiynamoqchi edi-yu, lekin Konor chidab tura olmadi. Konor zidovatsa qildi. Qo'lini 3 marta urib, o'sha o'zini yutqazganligini tan oldi. Nima bo'lganda ham jang tugadi Xabib ustunligi bilan. Mana ko'rib turganingizdek, Konor yutqazganidan keyin nima qilishini bilmasdan miyasi yorilib ketay deb turibdi menimcha. Xo'p, jang tugadi. Xabib jang tugagandan keyin Konorning komandasidagi kimdir bilan gap tortishib qoldi bu yerda. Xo'p, keyingi mana rasmda ko'rishingiz mumkin, oktagondan tepasidan oshib pastga tushdi. Pastda talpa boshlanib ketdi desa ham bo'ladi. Xabibni o'rab olib urishdi. Xabib bir balo qilib chekkaga o'tib oldi. Undan keyin Xabibga kamarini berishmadi. Aynan mana shu oktagondan chiqib ketgani uchun yutgandan keyin, u jang tugagandan keyin yana oktagonda turishi kerak ekan. Hozirgacha men buni bilmagandim. Lekin shunaqa deb aytishdi, kamarga Xabibga kamarini berishmadi shu sabab bilan. Lekin uni g'olib deb e'lon qilishdi. Xabib jahl chiqib oktagondan chiqib ketdi, kamar berishmagandan keyin. Jang yutgan bo'lsa ham kamarini berishmadi, lekin u jahl chiqib ketdi-da. Undan keyin g'olib deb e'lon qilishdi baribir. Voqealarning rivojini kutib boramiz, kanalimizda ko'rib boring. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.